Yo'lda yurarkanmiz, ko'p hollarda tez tibbiy yordamining tovushini eshitamiz. Va mashinaning oldi qismidagi ambulans yozuvini teskari holatda yozilganini ko'ramiz. Juda qiziq. Nima uchun teskari holatda? Balkim uni boshqa tomonlardan qarab ko'rishimiz kerakdir. Keling, avval old tomondan qarab ko'ramiz. Yo'q, hech nima o'zgarmadi. Chap tomondan? Hech nima o'zgarmadi. O'ng tomondan qarasak-chi? Hech nima o'zgarmadi. Yuqoridan qarasak-chi? Hech nima o'zgarmadi. Juda ham qiziq. Nima uchun bunday narsalar bizga kerak? Nima uchun u teskari? Hech qisi yo'q. Bu haqda biz bosh qotiramiz. Avval keling, qisqacha ambulance so'zi haqida to'xtalib o'tsak. Ambulance so'zi lotincha ambulor so'zidan kelib chiqqan bo'lib, yurish yoki harakatlanish ma'nosini anglatadi. Bu bemorlarni ko'tarish yoki g'ildirak bilan harakatlantirish orqali erta tibbiy yordamga ishora qiladi. Mana bu esa birinchi tez tibbiy yordamlarning ko'rinishi. Juda ham eski. Bunisi esa o't o'chiruvchi mashinaga ham o'xshaydi. Bunisi esa bizga juda ham tanish desak bo'ladi. Bunisi ham tanish. Bunisi ham tanish. Keling, endi o'z maqsadimizga o'tsak. Endi sizga ambulansning nimaga teskari yozilishini hozir tushuntirib o'taman. Ko'rib turganingizdek, bu avtomashinaning orqa qismini ko'ruvchi oynadir va ambulans yozuvi bu yerda to'g'ri ko'rsatilgan. Bundan kelib chiqadiki, ambulans yozuvi mashinaning orqa qismini ko'ruvchi oynadan qaralganda to'g'ri ko'rinishi uchun u teskari qilib yozilar ekan. Ma'lumotlarimiz sizga qiziqarli bo'ldi deb umid qilamiz. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosishni unutmang. Keyingi qiziqarli videolarimizda ko'rishguncha, omon bo'ling.